Navbatdagi mavzumuz diskriminant. Va kvadrat tenglamaning diskriminanti qanday qilib topiladi? Bu quyidagicha formula bilan topiladi. D teng b kvadrat minus 4ac. Bu yerda b mana ikkinchi koeffitsient, x oldidagi koeffitsient, a x kvadrat oldidagi koeffitsient, c hozir a. Misol uchun mana bu kvadrat tenglamaning diskriminantini topamiz. Bu yerda a 3 ga teng, b minus 6 ga teng, c 2 ga teng. Bu holda d teng b kvadrat, ya'ni minus 6 ning kvadrati minus 4 ko'paytiruv, formuladagi 4 minus 4 a c a 3 ga teng, c 2 ga teng. Endi bu ifodani hisoblaymiz. Teng 36 minus 4 ko'paytiruv 3 12 ko'paytiruv 2 24 teng 12. Shunday qilib bu kvadrat tenglamaning diskriminanti 12 ga teng ekan. Ikkinchi misol. Mana bu tenglamaning diskriminantini topamiz. Bu yerda a 4 ga teng, b 4 ga teng, c 1 ga teng. Bu holda d teng b kvadrat, b ning kvadrati, ya'ni 4 ning kvadrati minus 4 ko'paytiruv a c, a ning o'rnida 4 ketyapti, c ning o'rnida 1 teng 16 minus 16 teng 0. Ve bu tenglamaning diskriminanti 0 ga teng bo'ldi. Uchinchi misol. Mana bu tenglamaning diskriminantini topamiz. Bu yerda a 1 ga teng yozilmagan, b minus 1 ga teng, c 3 ga teng. Bu holda diskriminant b kvadrat minus 4 ko'paytiruv a c, ya'ni 1 ko'paytiruv 3 teng minus 1 kvadrati 1 ga teng minus 4 ko'paytiruv 3 12 minus 11. Diskriminant musbat bo'lishi ham mumkin, nol bo'lishi ham mumkin yoki manfiy son bo'lishi ham mumkin.